Nima bo'pti o'zi, mazalari yaxshimidi? Bilmasam, kecha yaxshi yuruvdilar. Onajon, men ketdim. Eshikni yopib olarsiz. Sarvar, nimagadir boshim og'rib g'alati bo'lib ketyapman a? Davleningiz oshgandir. Internetda magnit bo'roni bo'ladi deyishyotdi. Dori ichib oling, xudo xolasa o'tib ketadi. Bo'pti, men ketdim. Yo bismillah. Qalaysan, yaxshimisan? O'zingni qo'lga ol. Bu kun hammamizning boshimizda bor. Kimdir oldin, kimdir keyin ketadi. Endi bor. Oxirgi marta ko'rib chiq. Faqat shovqin qilma. Ha, nima? Meni ham bog'lab berib qo'yishmagan. Men ham qarib qoldim. Onajon, qo'ysiz shu gaplaringiz. Hali yosh bo'lsangiz. Xudo xolasa, hali ko'p yashaysiz. Jida gülüm, jida gülüm, cilvelari mayda gülüm. Onam bag'rin sog'indim man, onamday bir suyda gülüm. Sarvar, uyda ovqatlanaman desam non qolmabdi. Olib kelib berasanmi o'g'lim? Kechroq boraman. Hozir bitta joyda edim. Xo'p. Mayli. Aka, yoningizdagi narsalarni olib o'tirsangizchi. Yo yoqmayaptimi? Yo'q, yo'q, rahmat. Zo'r. Boshqa joyga boramiz ham. Yo'q, yo'q, zo'r. Shu yerda qolamiz. Bo'ldi. Oling, oling. Ko'nglim qo'shal bo'yda gulim. Jida gulim, jida gulim. Jilvalari mayda gulim. Onam bag'rin sog'indim man. Onam suyda gulim. Ko'nglim cho'ksa hozirda, erkalashi huzur edi. Ko'nglim cho'ksa hozir edi, erkalashi huzur edi. Ona desam jon der edi, endi jonlar qayda gulim. Jida gulim, jida gulim, jilvalari mayda gulim.